O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Toshkent viloyati Yangiyo'l shahar kengashi tomonidan Adliya vazirligi bilan hamkorlikda prezidentlik saylovida partiyadan tayinlangan kuzatuvchi va vakolatli vakillarning huquq hamda majburiyatlarini tushuntirish maqsadida o'quv seminari va muloqot saylovoldi tadbiri bo'lib o'tdi. Bunda partiya vakillari, Yangiyo'l shahar kengashi deputatlari, Adliya vazirligi mutasaddilari, Toshkent viloyati mudofaa ishlari boshqarmasi huzuridagi chaqiruvchilarni harbiy texnika mutaxassisliklari bo'yicha tayyorlash markazi talabalari ishtirok etdi. Tadbirda partiyaning Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani kengashi raisi Amanoy Xoliqova ishtirokchilarga partiyaning saylovoldi platformasi, maqsad va vazifalari, bugungi kunda saylovlar bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumotlar berdi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashi tomonidan 2021 yil avgust oyida butun respublika bo'yicha har bir viloyatdan 7-ta, 8-tadan hududiy trenerlar tayyorlab bizga maxsus o'qish o'tkazildi. Bizga tumanlar biriktirilib, biz mana shu tumanlarda prezident sayloviga o'tadigan targ'ibot tashviqot ishlarini, masalan, kuzatuvchi va vakolatli vakillarni huquq va majburiyatlarda nimalardan iborat ekanligini o'qishlarda tashkil etib boryapmiz. Mana bugun ham Yangiyo'l shahrida biz kuzatuvchi va vakolatli vakillar, qolaversa saylovda birinchi marta qatnashayotgan birinchi ovoz beruvchi yoshlarda seminar o'tkazmoqchimiz. Mana shu kuzatuvchilar bilan vakolatli vakillar o'zlarining huquq va majburiyatlarini chuqur bilsa, ertangi kuni saylov jarayonida saylovlarda shaffof va oshkoralik bilan o'tishida bularga yaxshigina ko'mak bo'ladi. Shuningdek, tadbirda Adliya vazirligi vakili tomonidan saylov kodeksining mazmun mohiyati, unga kiritilgan o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi. Bundan tashqari, saylov jarayonida qatnashadigan kuzatuvchi va vakolatli vakillarning vazifalari hamda majburiyatlariga ham to'xtalib o'tildi. Bu tadbirda yoshlarimiz, hamkor tashkilot vakillarimiz, partiya a'zolari, kuzatuvchilar ishtirok etmoqda. Demakki, tadbirimiz qatnashchilariga mehmonlarimiz tomonidan saylov jarayonlari, kuzatuvchilik faoliyati, saylov o'zi nimaligi, saylov jarayonida biz nimalarga e'tibor berishimiz kerakligi tushuntirib o'tildi. Tadbir ishtirokchilari o'zlarining saylov jarayonlari to'g'risida o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olishdi deb o'ylayman. Mudofaa ishlari boshqarmasi harbiy texnika tayyorlash markazidan keldik. Mana bugun saylov bo'yicha bilmagan savollarimiz va masalalarni va qonun qoidalarini bizga hozir tushuntirmoqda. Bu yilgi saylovda men o'zim kuzatuvchi bo'lib qatnashmoqchiman. Mana bizga hozirda Milliy tiklanish partiyasi bizning o'sha kuzatuvchilarning vazifalari va qonun qoidalarini hozirda tushuntirishdi. Tadbir davomida ishtirokchilar o'zlarining saylovga oid qiziqtirgan savollariga ham javob oldilar.